birinci masala. Shohruh bilan Jamshid qo'l ber. Ekologiya birinci masala. İkinci masala. Qo'yilgan yo'q hali. Bosh tovoq hiç kimga qo'yilgan yo'q. Bosh tovoqqacha kim bo'lsa boradi, ana o'shandan keyin tovoq qo'y. Shahob Qasimning nomidan ekoga 300 dollar bu. Amin. Qudomading bersin. Alloh akbar. Bunga kim qaraydi ekoga? O'tiramiz. O'tiramiz. Blogerlar, o'tiramiz. Bokovlar, o'tiramiz. Xalqni o'zi ko'rib turibdi, o'zi aytadi. Jamshid polvon. Shohruh polvon. Amin. Xudomading bersin. Alloh akbar. Aha. Sher Muhammad polvonlar, Zohid polvon ham kurashyapti. Ya mana tashib ketadi-da. Ko'ringda mana. Bo'lmadi, bo'lmadi Nizom polvon. Bo'lmadi. Halol. Halolmi Zohid polvon aka? Nechi foiz odam halol yozyapti? Yozingizlar kommentariyada. Do'stlar, Telegram gruppamiz ochilgan Surxon Sport. Bilmaganlar o'tib olasizlar Surxon Sport Telegram gruppamizga. YouTube'da qanaqa yozilgan bo'lsa, xuddi o'shanaqa Surxon Sport deb yozsalaring chiqib keladi. Bugun hamma videolarni tashlaymiz Surxon Sportga chiroyli qilib yana. Adil-adil videolar qilib. Zo'rmiz bo'ldi. Aha, bo'ldi. Yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Yaxshi yuribsiz, charchamayapsizmi? G'ayrat qiling. Nodirni oling. Olamiz aka, biz ozgina mana shu sportni bo'lgan mana shu kurashimiz revansh bo'lyapti. O'shaning uchun mana shuni hal qilaylik. King aka. Hali bosh tovoq tashlangani yo'q do'stlar. Bosh tovoq endi tashlanadi. Mana Dadaxon polvon g'alaba qozondi. Zohid polvon g'alaba qozondi. Mana ikkita tovoq polvonni kutamiz. Nimasiga qarab bosh tovoq tashlanadi. Natijasiga qarab. Oğlan sen oraya gidiyorsun.
2400 odam kuzatyapmiz, bittadan like bosib qo'yaylik, bosmaganlar. Surxondaryomizning, Qashqadaryomizning polvonlari kurashyapti davradan. Shu polvonlar uchun, muxlislar uchun bitta like bosib qo'yaylik, mana shundan qanga kurashlar ko'paysin. Elimizda barchalaringiz uylaringizda to'ylar Oq yaktakda Shohruh polvon Dinov tumani, ko'k yaktakda Jamshid polvon Oltinsoy tumanidan. O'tgan kun Oltinsoyda bo'lgan kurashda Jamshid polvon g'alaba qozongandi, Shohruh polvon kelib yana qayta kurashyapti mana. Chaqirtib kurashyapti. Dadaxon polvon, Dadaxon polvon davraga keting. Turma, turma, o'zingizni pastga. Ana shunday qildi. Foto narxi bura. O'zingizni, o'zingizni. Hozir. O'zingizni olishasan, bir joyga turmaysan. Mening qatiga. Rahmat akalar, rahmat. Bekov akov kelmasmi? Akov kami? Ana kay. Bular ko'p maqtayardik-ku bo'yni. Voy! Qaraymiz endi. Voy! Zo'r usulga keldi ikkalasi ham. Qo'shilmang.
Ya. Bu tomonda nima bo'lib ketdi? Zo'r proyamga keldi. Omadi bori, yiqtadi. Aha. Aha. Vo! Xo'sh bo'lsin ikkalasiga. Ha? Endi bitta narsa. Mana hammani ko'z o'ngida har bir polvonga elanib ko'rdik. Olishtiramiz deb o'ylab ko'rdik. Shega chiroyli bo'ldi. Vaqti asram bo'ldi. Kelganlaringa rahmat, sog' kelsinlar, salomat ketinglar. Tuya machda beriladi. Do'stlar, mana bugungi kurashimiz yakunlandi. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Shohruh polvon, Jamshid polvon necha? Muhsin hoji bilan Sami polvon ham necha? E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. 2-iyul kuni Surxon sport xayriya kurashida ko'rishguncha hammalaringizga kattakon rahmat.